Nech pul qo'yamiz? 99 ming. O'rtoqlar, mana shu sviterlarimizni 99 mingga chiqarib yuboramiz. Qaranglar, qanaqa zo'rlar bor. Yuring, sizlarga bitta обзор qilib beraman. Mana bu yerga ko'rsanglar bo'ladi, har xil modellardan olib kirib qo'yganmiz. Mana bu ranglarini qaranglar, mana ustida turgan ranglarni qaranglar. Hammasi Xitoydan kirib kelgan yangi tovarimiz. Hozir chiqardik. Даже датчик qo'yishga ulgurmasdan сразу обзор qilib yuboryapman. Mana bu yo'l-yo'llarini qaranglar, oldilarini va вообще zo'r jemperlarimizni. Bularni hammasi 99 mingga скидка ga tushirib yuborganmiz. Modellari juda ham ko'p. Kelsanglar, har xil modellardan topasizlar, qizlar. Qora deysizlarmi, oq deysizlarmi, серый deysizlarmi, xullas модный lardan olib kirib qo'yganmiz. Hammasi Xitoydan kirib keladigan tovarimiz. Yana bitta zo'r narsani ko'rsataman hozir sizlarga. Mana bu yerga yoqali jemperlarimizni qaranglar. Bular ham hammasi 99 ming so'm. Mana bunga nechi shundoq kiyib olib 17 ni olib olib ketaverasizlar-da. Mos tushyaptimi, pazmasi bo'lib ko'raversanglar bo'ladi. Mana har xillaridan olib kirganmiz. Buni ham qorasi bor, oqi bor, mana серый si bor. Xullas, брендовый mana shunaqa sviterlarimiz, ветровка larimiz sizlar uchun 99 ming so'm. Shu yerga hammasi bemalol kelib New Choice'dan xarid qilsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, доставка xizmatlarimiz 12 viloyat bo'yicha ishlaydi. Shoshlinglar.